Assalomu alaykum. Bugun juda ham xursandchilik kun. Bizga demak Qoraqalpog'istondan murojaat qilgan Azamat akada bir oy ichida olib borgan zamonaviy tibbiyot protokollari va plus xalq tabobatini qo'llagan holatda, ya'ni aralash tibbiyotni qo'llab juda zo'r natijaga erishdik. Buni o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Kelishganlarida o't qoplarida bo'lgan 15 mm toshdan 9 tagacha bo'lganini ko'rsatyaptim. Keyin undan oldin Qoraqalpog'istonda buni bizga kelmasdan oldin tushganlarida o't qopidagi tosh ko'rsatib qo'ygan Murodov Azamat 77-yil 17-10-25 05-05-25 Murodov Azamat 77-yil 100% o't qopida tosh to'plangan deb beryapti, ya'ni to'liq qoplab olgan. 12 ga 10 mm tosh qoplab olgan deyapti. Bor yo'g'i 1 oy do'stlar, 1 oy ichib mana bugun ko'ringlar 05-12-25 kuni Murodov Azamat demak 15 mm tosh bo'lgan 10 mm bo'lib 80%, ya'ni 20% ketib 80% qolgan, ya'ni o't qopidagi toshlari erigan. Ko'ringlarmi? Ya'ni 80% ga tushgan, 100% o't qopida tosh liq to'la bo'lgan bo'lsa, hozir 80%, ya'ni 20% erib ketibdi va plus o'lchamlari kichraygan toshlarini. Tushuntira oldimmi? Juda ham kichraygan. Va toshlarning sanog'i ham kamaygan. Shuning uchun mana bu ko'rsatkich pasaygan. Xo'p, Azamat aka 1 oy ichida qanaqa rezultatlarni sezdingiz tanangizda? Nima o'zgarishlarni sezdingiz? O'zimga yengillik nima? Oldin ovqat yerdingiz, hazm qilishingiz qiyin bo'lardi, og'riqli kuchli bo'lardi. Necha foiz deya olasiz? 60-70%. Unda yaxshi. Hozir o'tingiz suyuqlashib ishlayapti. Juda yaxshi rezultat. Endi serrozlari bor. Bu serroz tabiiyki 1 oyda ketmaydi. Endi sekin-sekin buni ham aslini qilaman. Endi qachonki mana bu o't qopidagi toshlar erib, o't oqib tushsa, ichiga qonga tomsa, ana o'shandan kelgan u aslini bo'ladi. Hozir ariq liq, lim-molim to'li haligi toshga. Shuning uchun zahar jigarga tanqib ketgan. Endi hozir o'sha tushyapti, tushgani uchun mana bu titrlari pasayyapti. Jigar ko'rsatkichi, taloq, o't qopini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Buni men tekshirmaganman, o'zlari Qoraqalpog'iston tekshirib kelyaptilar. Mana 15 mm, ya'ni 1,5 cm toshdan 9 ta bo'lgan ko'rsatyapti. Xuddi shu odamniki, bu yerda yolg'on yo'q. Mana hozir endi qarang. 10 mm ga tushgan deyapti, qarang. 80%, ya'ni oldin 100% bo'lgan bo'lsa, o't qopini qoplab olgan bo'lsa tosh, hozir 80%, ya'ni 20% ga 1 oyda pasaygan toshi. Bu juda ham a'lo ko'rsatkich.